deb xonani ichida o'rasizlarmi, tashqariga ham olib chiqib obzor qiling degan akalarimiz uchun mana jentra inshaalloh tayyor bo'ldi. Taxminan 10 kun tayyorladik bu jentrani, lekin skromniy bo'lib vashi zo'r chiqdi bu mashina. Polniy polirovka keramika qilindi, mashina ko'rib turibsizlar. Oyna bo'lib yaltiroyapti. Tepaga amerikan kefari, pastga LED, tepa past LED qo'yib berdi. Ablisovkalarni Black Pianoda qilib berdi. O'zinikini 2 yil bo'ladi. CDX yozuvlari, amerikankiga moslab, favoritniklarni ham sarv qo'yib berganmiz. Bilansli stoki qilib berdik. Tak, orqasiga optra fari, yozuvlari, Lasetti yozuvlari, Chevrolet emblemalari qora Black Pianoda bo'lgan. Okalarimiz o'zlari Michelin balonni taqib kelishdi. Abdushi mehr berib haydayotdilar. Mashina absolyutni yangi. Salon qismiga o'tamiz. Salon qismida ko'rasizlar, Redline bo'ldi. Original skromniy Redline. Ko'rasizlar, Mercedes emblema, Mercedes rule degan narsalar unutib yuborildi. Ko'pchilik yoqtirmas edi. Mana Chevrolet emblema bilan anatomichki Malibu'ni rulni qo'yib berganmiz. Redline nur va atmetkalarni ham qizilni qilib berganmiz. Tak, obshivka qismida qilingan ishlar Redline qilib turib, akuprintlarni o'zgartirib berdi. Qora Black Pianoga qizil chiziqni qilib berganmiz. Chunki pastlari ham pashti hammasi shunaqa bo'lgan. Hop, nappa koja bo'ldi, alkantara bo'ldi, xrom fukluchatil bo'ldi. Tak, sidenalarni ko'rishingiz mumkin. Chetini nappa ega kojada bo'lgan, i o'rtasi alkantara bo'lgan, dinamika degan nemetski alkantara bo'ladi. Xudo xolisi juda ham skromniy bo'lib zo'r chiqdi. Orqa taraflarini ham ko'rishingiz mumkin. Mana orqa tarafi. Tak, polniy shmizelatsiya bo'lgan mashinamiz. Mana mashi mana mashda yozilgan ishlarni hammasi qilindi mana. 21 ta ish qilindi. Mali bu bardan tortib slipoy zonagacha qo'yildi. Slipoy zonani ko'rasizlar, teshmasdan qo'yiladigan varianti, ya'ni ko'rinmay turadi, lekin datchigi mana mana bitta ishlaydi. Ko'rasizlar, mana bu datchiklarni qo'yib berganmiz. Chap taraf, o'ng tarafdan kelganda tonirovkali okalarimiz uchun juda ham foydali. Poliklarni, sidenani dizayniga moslashib bir xil qilib qo'yib berganmiz. Bunga o'tirishlar bilan climate control, bar, monitor va tablo ko'zingizga tushadi. Tak, tablo Rolls-Royce dizaynini qilib berganmiz. Oppoq qilib, juda ham ko'pchilik okalarimizga yoqotdi. Originalni chiqotdi ko'rayotgan bo'lsangiz. Tarpetkaning usti qismini Nappa kojada qilib berganmiz. Qizil strochka bo'ldi bu ham. Akoprintlari bilan zo'r moslashuv bo'lgan. Alkantara ham butiga tarpetka qismiga aralashtirilgan. Xrom fukluchatil bilan climate control qo'yib berganmiz. Pioneer mikrofon qo'yib berdi. Avarinkalari ham xrom bo'ldi. Bu yoqdagi sidenani istadigan knopkalar xrom bo'ldi. Bar ustiga ham liniya tortib berganmiz. Malibu bar en full varianti, premierniki, premier sportli. Buni ham choklarini qizilda qilib berganmiz. Xudo xolisi mashinamiz tayyor. Undan tashqari Magicar pult qo'yildi, video registrator, hop, radar qo'yildi. Xudo xolisi hamma udobstvo qilib berilgan. Polniy shmizelatsiya bo'ldi. Mashinamiz inshaalloh tayyor. Egalari olib ketishyapti. Jentraga pul to'lab qo'ygan akalarimizga shu videoni yuborib qo'yamiz. Video qiziqarli bo'lgan bo'lsa bitta like bosib qo'yamiz. Bizdan uzoqlashmanglar, xudo xolisi hamma yengilliklar hali oldinda. Mashinaga bitta baho beramiz.